2 million so'mdan sotilgan ushbu anatomik matraslarimizni 1,5 million qilib qo'yganimizdan keyin ko'plab mijozlardan savollar kelib tushdi. Nimaga arzon, sifatsiz xomashyolar ishlatilinganmi degan savollar kelib tushdi. Hozir ko'rib chiqamiz. Ko'rib turibsiz, 1 tonnadan ortiq yuk bilan o'tyapti mashina. Umuman 1 santimetrga bo'lsa ham o'zini holatini yo'qotgani yo'q. Kadrimiz sababli 2 marta o'tdi mashina. Mana 2 marta o'tganda ham umuman o'zini holatini yo'qotgani yo'q. Mana guvohi bo'lganingizdek, ushbu anatomik bloklarimiz har bitta detali eng yuqori sifatli xomashyolardan tayyorlanadi. Ushbu matraslarimiz sizga komfort berishi bilan birgalikda uzoq vaqt xizmat qiladi. Ushbu modellarimizga 5 yil kafolat beramiz, sizga esa 15-20 yil bemalol xizmat qiladi. Bizda chegirmalar hali ham davom etyapti. Buyurtma berish uchun El Matrasga murojaat qiling.